Akkauntingizga xohlagan odam bir marta kirib, bemalol chopib ketishi mumkin. Agar buni oldini olishni xohlasangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Gap shundaki, PUBG akkaunt savdolariga ochiqchasiga urush qildi. Shu sababdan juda ham ko'p akkaunt savdo kanallar blokka kirib ketib qoldi. Bu ham yetmaganidek, kecha, ya'ni 20-mart kuni privaskalarda yangilik kiritdi. Ya'ni akkauntga begona bo'lgan qurilma bir marta pochta orqali kirib, bemalol akkauntingizning pochtasini, nomerini o'zgartirib olishi mumkin ekan. Va bunda hech qanaqa avtorizatsiya, 15 kun kirishi yoki misol uchun pochtangizni o'zgartirib turganda eski pochtaga kod kelishi kerak edi va bu narsa ham yo'q qildi. Shunchaki pochtadan bir marta kirib, akkauntingizni o'z nomiga o'tkazib qo'yapti. Bu narsani ko'p adminlar ommaga yetmasligini iltimos qilishdi. Nimaga deb savol berganimda, mashinniklar ko'payadi, akkaunt chopishlar ko'payadi deb javob berishdi. Yo'q, agar bu narsani men hal etmaydigan bo'lsam, mana shunda haqiqiy mashinniklar ko'payadi. Nimaga? Tasavvur qiling, meni bitta akkauntim bor va men akkauntimni sotmoqchiman. Obzorini tashlayapman bitta adminga, u aytayaptiki, akkauntingizni ko'rdim, yoqdi, sotib olaman, faqat akkauntga bir marta kirib chiqishim kerak bo'ladi, deyapti. Menga pochtasini bering, bitta kirib chiqib ketyapti. Men oldingi sistema bo'yicha o'ylashim bo'yicha akkauntimni chopish uchun 15 kun o'ynash kerak, avtorizatsiya bo'lishi kerak. Bundan tashqari pochtasini yoki nomerini o'zgartirmoqchi bo'lsam, meni pochtamga yoki nomerimga kod kelishi kerak bo'ladi deb o'ylayapman. Yangi sistemada bo'lsa, bu narsa mutlaqo olib tashalgan. Mayli deb pochtamni beryapman, akkauntga kiryapti, shunday o'ziga o'tkazib olyapti. Aynan shunaqa holatlar uchramasligi uchun men bu narsani ommaga yetib chiqyapman. Endi misol uchun akkauntingizni sotmoqchi bo'lsangiz, unda qanaqa kirgizamiz, bizdaligini bilish uchun admin yozadigan bo'lsa, unda sizda bitta yo'l bor, ya'ni QR koddan kirgizishingiz kerak bo'ladi va eng xavfsiz yo'li ham shu. Lekin ko'pchilik QR koddan qanaqa qilib kirgizishni bilmaydi. Agar shunaqa odamlar meni ko'rib turgan bo'lsa, kommentariyaga shunchaki QR so'zini yozib qoldiring va keyingi video aynan shu haqida bo'ladi. Shunaqa foydali ma'lumotlarni birinchi bo'lib eshitib, o'zingizni strafovkangizni olish uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmang.